salom do'stlar bugungi videoyimiz parkinson kasalligiga qarshi preparatlar haqida bo'ladi unday bo'lsa boshladik parkinson kasalligi bu koordinatsiya va harakatning progressiv yo'qolishiga gə olib keladigan nevrologik kasallikdir harakatni muvofiqlashtirish uchun mas'ul bo'lgan neyronlar miyaning striatum deb ataladigan qismida joylashgan bo'lib u ikkita asosiy manbadan neokorteksdan va substansiya nigra deb ataluvchi hududdan ma'lumot oladi korteks hissiy ma'lumotni shuningdek kelajakdagi harakatlar rejalarini uzatadi substansiya nigra esa barcha kirishlarni muvofiqlashtirishga yordam beradigan dopaminni yuboradi parkinson kasalligi substansiya nigra striatum bilan bog'laydigan neyronlar asta sekin degeneratsiyalashganda rivojlanadi substansiya nigradan kelib chiqadigan dafaminenergik neyronlar odatda striatumda joylashgan gaba neyronlariga ingibitiv ta'sir ko'rsatganligi sababli juda kam miqdordagi dafamin ko'p miqdordagi gaba chiqarilishiga olib keladi bu talamusning keskin ingibrlanishiga sababchi bo'ladi va shuningdek motor korteksga qo'zg'atuvchi kirishlarni kamaytiradi bundan tashqari xuddi shu defaminnergik neyronlar stereatumdagi qo'zg'atuvchi xolinergik neyronlarga ham ingibitiv ta'sir ko'rsatadi va yana yetarli darajada dafamin bo'lmasa asetaxalin ishlab chiqarilishi ko'payadi bu esa harakatchanlikning buzilishiga olib keladigan g'ayritabiiy signalizatsiya zanjirini keltirib chiqaradi oxir oqibat ingibitiv va qo'zg'atuvchi faoliyat o'rtasidagi bu nomutanosiblik tipik klinik simptomlarning namoyon bo'lishiga gə olib keladi ular orasida titroq tirishish pastural beqarorlik va harakatning sekinlashishi kiradi parkinsin kasalligi uchun farmakologik terapiya dafamin darajasini to'ldirish dafamin ta'sirini imitatsiya qilish yoki halinergik neyronlarning qo'zg'atuvchi ta'sirini antagonizatsiya qilishga qaratilgandir bu vositalarning farmakologiyasini tushunib olish uchun avvalo dafamin ishlab chiqaruvchi neyronni batafsilroq ko'rib chiqishimiz kerak shunday qilib bu yerda bu dafamini neyron ichida dafamin de, terazin aminokislotasidan boshlangan ikki bosqichli jarayonda sintezlanadi birinchi bosqichda terazin gidroksilaza ya'ni tixash fermenti yordamida terazin levadoa deb ataladigan eldopaga aylanadi ikkinchi bosqichda terazin gidroksillanishi natijasida hosil bo'lgan L-dopa tezda aromatik l aminokislota dekarboksilaza, aadc deb ataladigan boshqa ferment tomonidan neyrotransmitter dafaminga dekarbaksillanadi so'ngra dafamin sinaptik vezukulaga yuklanadi va fiziologik stimullar bilan hujayradan tashqari bo'shliqqa chiqariladi u yerda post sinaptik neyronda ifodalangan dafamin retseptorlari bilan bog'lanishi mumkin bo'ladi va sinapsdagi ortiqcha dafamin yana neyronga yoki glial hujayralarga qaytariladi u yerda u monominoksidaza ya'ni mao fermenti va katixol o metiltransferaza qisqacha COMT fermentlari tomonidan metabollanadi shuni ham ta'kidlash kerakki mao fermenti a va b tipi deb nomlanuvchi ikkita shaklda mavjuddir lekin asosan glial hujayralarda joylashgan turi bu mao b tipidir endi marhamat qilib parkinson kasalligini davolashda ishlatiladigan dori darmonlar bilan tanishamiz eng ko'p ishlatiladigan dorilarimizdan biri bu levodopadir. sizda savol tug'ilgan bo'lishi mumkin nega biz dafaminni emas aynan uning prekursori bo'lgan levadofani ishlatishimiz kerak javobi juda oddiy Gematoensefalik to'siqdan dafamin o'ta olmaydi Gematoensefalik to'siq bu qon va miya o'rtasidagi molekulalarning erkin kirishini cheklaydigan endotelial hujayralarning mahkam o'ralgan qatlamidir dafamin bu to'siqdan erkin o'ta olmaydi lekin levodopa bu borada imtiyozga egadir levadofaning eng katta muammolaridan biri bu periferik metabolizmdir periferiyada ikkita asosiy ferment mavjud bo'lib ular levadofaning miyaga yetib borilishidan oldin yo'q bo'lib ketishini ta'minlaydi ya'ni ular levadofani dofaminga aylantiruvchi periferik dopa dekarboksilaza, ya'ni DDC va levadofani 3 o metil dopaga ya'ni uch imzga aylantiruvchi ktxl o metil <imitation> transferaza ya'ni COMT fermentidir shu sababli levadofa dafamin dekarboksilazani bloklovchi va shu bilan periferiyadagi levadofaning metabolizmini kamaytiradigan karbidofa deb ataladigan boshqa vosita bilan birga qo'llanilishi kerak levadofa va karbidofa bilan birgalikda qo'llaniladigan yana bir vosita bu entokapon bo'lib u periferik CIMC ni bloklaydi va shuning uchun xuddi karbidofa singari levadofaning miyaga kirish vaqtini uzaytiradi levadofa aminokislota tashuvchisi bilan birgalikda gemotaensefalik baryer orqali o'tadi miyaga kirgandan so'ng levadofa samarali tarzda dafaminga aylanadi va shu bilan o'rta miyadagi kamaygan dafamin darajasini to'ldiradi shu bilan birgalikda dafamin COMT va mao b tomonidan parchalanishga moyil ekanligini unutmasligimiz kerak bu esa dafaminni mos ravishda uch metoksisitam va 3-4 dgidroksiy si kislotaga aylantirib beradi shunday qilib bu yerda yana bir foydali dorilarimiz bor ular maob ni tanlab ingibirlovchi siligilin va rasagilin va siomtni bloklovchi tolkaponlardir. eslab qoling entakapon bilan solishtirganda tolkapon gemotinsefali baryerga yaxshiroq kirib boradi va shu bilan markaziy asab tizimida ham periferiyada ham harakatlanishi mumkin bo'ladi bunga qo'shimcha ravishda dafamin metabolizmini kamaytirish orqali bu dorilar miyadagi dafamin darajasini oshishiga yordam beradi afsuski parkinson kasalligi progressiv kasallik bo'lganligi uchun vaqt o'tishi bilan dafamin ishlab chiqaradigan neyronlar soni kamayadi va kamroq hujayralar dafamin ishlab chiqarilishiga qodir bo'ladi shuni inobatga olgan holatda dafaminni taqlid qiluvchi va miyadagi dafamin retseptorlarini bevosita rag'batlantiruvchi ba'zi bir turdagi dorilar ishlab chiqilgan ushbu toifaga kiruvchi dorilarga quyidagilar kiradi bular bromokriptin ropinrol promipiksol rotigotin va apomorfindir videoning boshida aytib o'tganimdek parkinson kasalligida dopaminning kamayishi asetaxalinning ko'payishiga olib keladi bu esa silliq mushaklarning harakatini boshqarish uchun mas'ul bo'lgan neyronlarda joylashgan muskarinik retseptorlarni faollashtiradi bu neyronlarning atsetoxalin tomonidan haddan tashqari qo'zg'atilishi titroq va tirishishni keltirib chiqaradi bu yerda muskarinik atsetaxalin retseptorlari va xalinergik asab faolligini blokirovka qilish orqali antimuskarinik vositalar ro'l o'ynaydi natijada bu antixalinergik vositalar asetaxalin va dafamin o'rtasidagi muvozanatni tiklaydi bu parkinson kasalligining alomatlarini yaxshilashga yordam beradi ushbu toifaga kiruvchi dorilarga quyidagilar kiradi bular benzotropin biperidin protsiklidin va trigeksifinizil davom etishdan oldin bu yerda parkinson kasalligini davolashda qo'llaniladigan yana bir dori amatadin haqida qisqacha aytib o'tmoqchiman Amantadin hozirgacha muhokama qilgan sinflarimizning hech biriga mos kelmaydi uning ta'sir qilish mexanizmi yaxshi tushunilmagan ammo taxmin qilinganlardan ba'zilari dopaminni qayta qabul qilinishini oldini olish presinaptik dopaminning chiqarilishini osonlashtirish va glutamat nmda retseptorlarini bloklash kiradi noja ta'sirlarga gə kelsak levodopa, karbidopa bilan birgalikda ko'ngil aynishi ishtahaning yo'qolishi gipotenziya aqliy buzilishlar sidik, ter yoki tupurikning rangini o'zgarishi bilan bog'liq o'zgarishlar kelib chiqishi mumkin seligilin va rasagilin ko'ngil aynishi uyqusizlik diskenziya va vizual gallyutsinatsiyalarga olib kelishi mumkin entokapon va talkapon siydik ter yoki tupurukning rangi o'zgarishi va diareyaga olib kelishi mumkin bu ayniqsa talkapon bilan og'irlashtirishi mumkin bundan tashqari talkapon jigarni ham zararlaydi barcha dopamin agonistlari ko'ngil aynishi ortostatik gipotenziya aqliy buzilishlar va kunduzgi uyquga olib kelishi mumkin bundan tashqari bromokriptin o'pka va yurak fibrozini keltirib chiqarish xavfi ham mavjud va muskarin retseptorlarni bloklaydigan dorilar odatda ich qotishi siydikni ushlab turilishi quruq og'iz va loyqa ko'rish kabi antixoer yon ta'sirlarni keltirib chiqaradi